Assalomu alaykum, xudo подписчик lar. Xudo xohlasa, mana yana bitta xonadonga Ekspert котёл ni o'rnatdik. Mana bu ishlab turgan holati. И то, что было, Gradusimiz 60 ga mana qo'yilgan ekan. откроется. Hozir mana 32 da. Мой рок-н-ролл, Чётко ishlayapti. это не цель, Даже mana грубый очистка qo'yildi. Filtr смягчение воды. Tosh tuzlarni yumshatib beradi, sistema yumshoq bo'ladi. O'zini контрольный krani bor. Mana yerda mana 1 3 bosimda atmosferasi turibdi. Reduktor, filtr, bu yerda gaz pastligini hisobiga oddiy xitoy qo'yildi. Stabilizatorimiz mana 202dan 220 qilib beryapti. Tepasida скачок i bor. Mabodo sistemada свет o'ynasa, kuyib o'sha kuydirmaydi, котёл da saqlaydi. Bu bitta miyasi ham 120 dollargacha turadi sistema. Shu saqlaydi, mana shu 300 ming turadi uzog'i. Дешламатор qo'ydik sistemaga mana. Sistemada bor мусор larni yig'adi, temir стружка largacha. Mana sistemamiz подача блоки, слив qo'yildi. Va mana issiq suv, sovuq suvimiz bor, ikkinchi konturi. Buni aylantirib olib kelib, mana подача обратка ga контрольный kran qo'yib, eski liniya Aristonni o'rni bor ekan, Aristonga ham доступ qoldirdik. Ertadan keyin Ariston olinsa, u chekkaga suv motor o'rnatib qo'ydik. Eski liniyaga tashqariga ham bitta доступ qo'yib qo'ydik, hovlini sug'organi. Sistemalar zo'r. Mana hozir обзор ni ichkaridan ko'rsataman. Uyni ichini qo'yganini. Способный на покой, Batareyalar bilan bo'lgan. Mana bu uyimiz ichi. Issiqlik zo'r. Конкретно. Mana buni batareyamiz. И там, где ты меня не ждешь, ночные 140 va 50. Isishi gap yo'q. Чётко ishlayapti. Kas kranlar qo'yilgan. Bu yerda joyga mayka gul qo'yib yuborishibdi. O'shanga дизайнерский 20 ga 180lik keyin qo'yib yuboramiz. Mana yerda mana 180 ga 50lik radiatorimiz qo'yilgan. И mana hammomimiz. Hammomni ichiga ham mana bir 80 ga 60 batareya qo'ydik, чётко kesyapti. Mana вешалка lari, chochiqqa сушилка, банный chochiqlarni ilib qo'ysa joyida pastda tezda quritib beradi. Bu qo'l chochiqqa, зубный щётка larga прибор lar, mana oynalarimiz yonadi. Soatigacha bor. Graduslar ko'rsatib turadi. Раковина lar установка qildik mana. Mana трехваттный dush душевой установка qildik. Mana смеситель imiz чётко chiqdi. Shampun idishlari mana qo'yilgani. Vannamiz 110 ga 110. Toshkent Musaffo eng zo'ri. Emali zo'r, uncha-muncha yorilmaydi, чётко ishlaydi. Unitazlarimiz фирменный. Mana yopilishlari ham sekin, чётко mana. Black Box firmaniki. Xitoyniki, lekin garantiyalari zo'r, emallari zo'r, uncha-munchaga ketavermaydi. Контроль kranlarni ham чётко sini qo'ydik. Kas uncha-munchaga ketavermaydi. Mana bu yerda банный xalat ilib qo'ygani. Даже mana pardaga ham дуга ilib qo'ydik. Ishlari gap yo'q. Mabodo shunaqa xizmatlar bo'lsa, xizmatdamiz. Layk va подписка bosib qo'yish esdan chiqmasin.